Senler özingni fikringni bildiryapsan-ku. Axir senler gapiryapsanlar-ku. O'zbegimni pastga urib charmanda qilayotgan ayrim bir qo'shirnoq ichidagi insonlarga murojaat qilmoqchiman. Bas qillaring. Yeta. Faqat O'zbekistondami kamchiliklar? O'zbegim uchun jonim fido. Xalqim uchun jonim fido. O'zbegim yuragida, o'zbegim ko'nglida joy ola olmaysan senlar. Senlarga aslo bizni ko'nglimizda joy yo'q. Meni qalbimda joy yo'q senlarga. O'zbekni yerga urishlikni bas qillaring. Senlarga o'xshab jurnalist emasman. Oddiy o'zbek o'g'loni o'z fikrimni bildiryapman. Har bir o'zbek o'g'loni, har bir o'zbek farzandi fikr bildirishga haqlimi? Haqli. Senlar o'zingni fikringni bildiryapsan-ku. Nodon, aqlsiz. Meni miyamga, meni qalbimga g'arrazlik qo'pol qilib aytganda xitrlik yo'llari bilan qalbimga kira olmaysan. Qalbimda aslo joy yo'q. O'zbegim uchun, o'zbek millatim uchun jonimni tikishga tayyorman. Tez kunlarda ko'rishguncha. O'zbegimni yerga urib, g'arazli niyatlar bilan diliga kirib bormoqchi bo'lgan ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi odamlarga murojaat qilmoqchi. Bo'ldi, bas qillaring. Yeta. Meni qalbimga xidan ayringdan kirib bora olmaysanlar. Men senlarga o'xshab jurnalist emasman. Axir senlar gapiryapsanlar-ku. Bizni gapirishga haqqimiz yo'qmi? O'zbekni yerga urishni bas qillaring. G'arazli qo'pol qilib aytganda xidakor yo'llar bilan qalbimga kira olmaysanlar. Bo'ldi. Yeta. Tez kunlarda ko'rishamiz.